Assalamu alaykum. Qo'rqib turganimizdan xursandmiz. Uzoqdagi sizga rahmat. Qanaqasan tashkillaringizga. Sababi eng xavfli yer ochaganda yerzatiga yerzatchilmadi. Taklif qildi Hasan aka, shunga ko'zim. Lekin undan tashqari mana shu zafar kamda bog'lanib, boshqa mavzularda bog'lanib, zo'r tadbirlarni olib kelsak, yonadi, ilhom oladi, boshqa qiladi. Vladislav Ganda pastki ham bor, meniki ham Future Leaders Club degan sizlarga o'xshagan farzandlarimizga bir paytlar qilib bergan joyda Skripti uspexi Hasan Mamasaidov desanglar YouTube'da bor. Skripti uspexi Vladislav Ganda past desanglar ham bor. Men endi o'zbek segmentiga moslab, ashula qilib, boshqa qilib aytib berganman. Uspex at slovo uspet deyapti. Bugun resursinglar bor. Resurs yo profitsit yo defitsit deyapti. Insonni mashinaning to'rtta baloniga o'xshab, to'rtta baloni dami yaxshi bo'lsa yuradi, bitta baloni teshik bo'lsa xiramat qiladi-yu, ta'sir qiladi-yu. To'rtta asosiy resursi bor deyapti. O'sha resursni unumli foydalanish kerak. Birjaga o'xtib dedi. Boya men sizlarga esingizda bo'lsa aytdim, vaqt yoki energiya yoki pul yoki status yoki ovqat hammasi boya ovqat pulga o'xshaydi. Qorningiz och qolsa, o'sha zo'r gap bo'lsa ham jurutga o'zini sekin eslatveradi, shaqqillaveradi, sutuk beradi. Bir bora bu narsa yeb kelsak bo'lardi, kofe break bo'lsa bo'lardi deyaverasiz. Bu bor narsa. Xuddi shunaqa pulingiz yetmasa, puldan boshqa kallangizga hech narsa kirmaydi. Lekin telefonni pulini to'lashim kerak, internetni pulini to'lashim kerak, kontraktni to'lashim kerak. Nimadir bo'lsa ham u ish qilsa yo'q, kontrakt pulini to'lashim kerak deb o'tiraveradi. To'rtta balonim butun bo'lishi kerak deganda, mana boya aytdik, o'rtacha 2 million bo'lsa, men pulni hisobi o'ylamayman deysiz. Qatar uchun jemda pulim bor. Shuni og'aylar bilan kofega chiqsam ham xotirjam yo'q, qornim to'q deb chetga o'tmaysiz-da, qorningiz och bo'lsa ham. Xuddi bo'lsa ham olay demaysiz. Men esimda Husan akangiz bilan Vostochnyda o'qib yurgan paytda 94-yil odam aytdilarki, endi bolalar hamma o'zini aravasini tortadi. Men pul berishga pulim ham yo'q. Nafsay qisluvchi inobatga olib qo'yiladi dedi. Bir paytlar zo'radi. So'm kupondan so'mga o'tdik, ancha bir odamlar qatorda bilan ham ishimiz orqaga ketdi. Vostochnyda o'sha payt birinchi kursda necha puldir oylik oladi. Hozir islom pulda 300 ming, 400 ming olsak bir cho'cho bo'lib ketdi-yu 400 ming qilib qo'yganda. O'shanaqaga o'xshagan qilsa o'shani ikkalamiz sinergiya qilib yetkazardik. Bolalar har perifda pastda tushib alay. Boqam akami, Xolmat akami, Farhod akami degan odam anaqa sotardi. Kola, gamburger. 94-yil hamma krutoy bo'ldi, pastga tushib gamburger qilib, olarta g'ashat qilaman dedi. Bir marta, ikki marta, har safar cho'mayiz-ku. Ayyo, biz asal jultkamiz og'riyapti-da, lichini og'riyapti-da, bir chetga o'tardik. Chunki o'sha kolaga ham, o'sha gamburger xotdokka ham pulimiz bo'lmagan payt edi. Puli bor mard, puli yo'q nomard. Mardlik qilasiz, mayli bilasiz-da, unda ham yordam qilasiz. Og'ayningizga sharoit bo'lsa, chunki qorni to'qdi, qorni och bilan nima ishi bor-da? Sizga 5ta kola suda, 5ta kola suda. Bechara o'sha kolani pulini ana to'yga, yo makaronga, yoki 1 kilo nimaga, yo sutga, yo tuxumga, yo non botirishga ishlatardik. Biz o'sha paytda mana oz oldinglarda, o'qish paytida, mana shu studentchilik paytida eng minna krizis, defitsit paytimiz eng qiyin payti o'sha edi. O'shaning uchun nima qilishimiz kerak? Men profitsitga chiqay deyishki. O'sha birinchi narsa katta rasxodga kirmanglar. Siz 1 million topsangiz lekin 100 ming saving bo'lsa, 100 ming lichni pulingiz bo'lsa, rasxodingiz pastayan daxodingiz bo'lsa, siz boyroqsiz mandan. Men 10 million topib, 12 million rasxodim bo'lsa har oyda. Chunki men 10 million topishimda emas. Men 2 million defitsitga kirishimda, ko'rpamga qarab oyoq uzatmaganimda, kar-kur qilib mashinani kattaroq qilib qo'yganda, xolis to'yaniga ishonib to'yi boshlab qo'yganimda, suvda bo'ladi, unda bo'ladi deb kamerani olib qo'yganimda, pulingiz bo'lsa mardsiz, mardlik qila olasiz. Pulingiz bo'lmasa nomardsiz. Okey, ana kamerani yoqmaysizmi desa, telefoningizni ko'tara olmaysiz. SMSga javob bera olmaysiz. Choyxonaga bora olmaysiz. Og'ayingizdan 100 dollar olib turgansiz, berishingiz kerak.
ulfatga qo'shila olmaysiz. Hamma o'sha pulni qarzimni yopaman deysiz. O'shaning uchun time management bilan finansiy managementda qaysi mana shu 4 ta dashboard bo'ladi sizlarda. Mani o'zingizlarga 4 ta shu dashboardni yozasizlar deysiz, savollarga javob yozasizlar. Sizlar uchun mana shu yerda birinchi mestada nima turadi? Vaqt. Xo'p. Ikkinchi mestada nima mana bu resurslarning ichida? A? Pul. Uchinchi mestada nima? Energiya. To'rtinchisi status. Texnitski, значит, vaqt sal yetmayaptimi? Bu signal. Mening vaqtim ko'proq emas. Men hattoki Ozodbek Nazarbekov bilan Jasur Hamrayev intervyusini ko'rdim, hamma narsam bor dedi. Shu vaqt yetmaydi. Sinfdoshlarim bilan ko'risha olmayman. Alo onam, onajon ginam degan ashulada ham o'zim maksimumni topaman. Otamdan, onamdan, qadimdan, xolamdan, tog'amdan, pochchamdan, amakimdan oxirgi marta qachon borib ko'rishganim esimda yo'q deydi. Hatto o'sha menda defitsit deyapti-da, bizga uspeshni degan odam. Lekin uspeshni degan odam mana vaqtimiz yetarliki joni sog' bo'lsin, delegirovat ili umret to'g'ri boshqara olgani uchun men bu yerga kelib anotda pulga olishim mumkin bo'lgan narsani pulmas maza qilib shuncha insonga bir boyaga aytgandek korporativ trening qiymatida qilsa 10 millionlik chochma qilganda kishi boshiga 100 ming so'mdan podarka qilib ketdik. Shunda ham arzon aylandi chunki shu 3 soat hozir menga kelib vaqt ajrating desangiz bo'ldi ukam muammosi yo'q. O'zi batareya kam-kam atak. Bo'lmadi deganda 3 million pul bersang yoki ikkalamizga 6 million bersang, sen bilan 3 soat o'tirib gaplashamiz, sani kompaniyani muammosini hal qilamiz. Sizga ko'tarmaydi. Kimlagadir gap bo'lishi mumkin emas, chunki men 1 milliarddan 2 milliard qilishim kerak. Sina vaprosa qimmati. Chunki Husan aka bilan 2-3 soat gaplashib, bitta to'g'ri maslahatini hisobda 50 million ekonom qilganman. 50 million ekonom qiladigan odamga 1 million javob kelmasdi. Kecha mana hozir video nimasida YouTube nimada turibdi? Umidjon Ishmuhammedov bu juma kuni anonsini qiladigan joyida bitta o'kamiz Hasan aka sizlarga rahmat, Umidjon sizga rahmat deb sapshayni qildi. Bitta sizlarni nimalarni hisobda Umidjonni anonsini o'zidan 15 ming dollar ekonom qildi. Lexus olmoqchi edim 150 ming dollarga. Firmaga olsang, endi siz zachot qilsam 15 ming dollar ekonom qilsam, unda unda plus nalog na dividend u yoq bu yoq dedi. Shunda olayotgan joyimda firmaga dogor olib to'lab yubordim dedi. Unaqa odam prosta YouTube orqali ko'rganda 15 ming dollar ekonom qildim deganda joni hisobasi 1 millionlik bitta osh qilsa ham haqqi o'tmaydi. Rahmat, maza qildim mana shu faktor loyihadan. Bitta mana shu joyda bugun kechga ham olsam farqi yo'q. Firmaga ham olsam farqi yo'q degan paytda firmadan olib bitta 150 ming dollarlik Lexus o'zida 15 ming dollar endi siz zachot qilishini hisobdan yutdim dedi. Okey, gap yo'q, baraka topinglar, rahmat deb aytyapti. Mana boyagi segment. O'shaning uchun ikkinchisi boyagi nima? Bu ham xuddi shuni aytyaptiki, uspeshni odamlarda eng bir prioritet har doim bo'tiradi. Uspeshni bo'lmagan odamlarda birinchi navbatda pul turadi deydi. Eng oxirgisi aslida uspeshnilarda pul oxirgisi. Pul shunchalik ko'pki, pul asosiy muammo spesigidan chiqib ketgan deydi. Mashinada benziningiz ko'p, benzin asoq o'ylamaysiz-ku. Benzin qizilib qolsa, uni o'ylaysiz. Pulga o'xshagan benzin oxirgi, pul oxirgi darajada turish. Mana vaqtim bor, normalni keldim deganda o'ylamaydi. Pulni restoranga kirganda narxiga emas, bu yoqiga qarab tanlasangiz, u zo'rda. Mamasini olaymi, bunisini olaymi, sudakka olaymi, filini olaymi, lasosni olaymi, farqi qaysi shirinroq deysiz-da, qaysi arzonroq qaramaysiz. U profitsit bo'lishi kerak. O'sha nima qilishim kerak, men profitsitga chiqay, nima qilay, uspet qilay. Ikkita uchta resursi har xil rakursdan dashbordga qarayla deyapti. Chunki 5 yil, 10 yildan keyin mana hozir sizlarga 2 million yetgan paytda Husan akangiz aytgan narsaga undoq qo'yasiz-da. Sal profitsitga chiqsangiz, 200 minglik ishingiz bo'lsa ham sal kallangiz trezvroq ishlaydi. O'sha paytdagi energiyangizni endi men ertaga 4 millionlik xarajatga kelganda ham profitsitga chiqishim uchun vaqt bilan energiyamni nima qilayman, obro'yim, hurmatim oshsinki, mani uslugammi yoki mani IT produktimmi 2 millionga navijivan emas, 10 millionga bitta sotkada sotay, yana 2 million ham, 6 million ham, 4 million ham profitsit bo'lsin. Situatsiyani meniaytsa atnashayman. Hammamizga o'rtacha 70 yil plus minus средний статистический umr bersa, pistachi xola ham 400 ming ishlayotgan bo'lsa xola ham, oyiga 70 ming 100 ming dollar topayotgan odamga ham
Средний умр бір қыл беріл ады. Ситуация не меняется, меняется отношение, ішідегі контенті да. Мана, сіз бүгін вақтыңыз білен пулезді кімдір жігат құтырген пайта инвестирует бас. Қанча стралевайлы қылып, YouTube-ті керек-керек емес нәрселі көріп еді. Қанчасы білер білмейіз, кәләңге барады, киноға қочады, боша қылып. Фарқы ек, просто пулі ем жігат құтты атасының пуліні. Вақтыны ем, энергиясын ем жігат құтты. Йо инвестирует қыласыз, йо жігат қыласыз. Рас қоданмаз, жігат құтты. Просто қыладың шо. Агар сіз білсейсі ке цел анық, целге қарап дарым, ма вақтым бар, энергиям бар. Энергия бүгінге білмейіз. Мана бізде қазір энергияны сарплап отырмыз. 50 жаста яки 60 жаста бүгінгі энергия болмайды. Чүнки көзіміз алды, озоқ бар екен машинада. Файз алып турган пайтларни ҳам кўрганмиз, отамизни ҳам. Көзіміз алды, ўшалар чой ичиришимизга, битта хабар олишимизга муҳтож бўлган пайтларни ҳам кўрганмиз. Энергия тугайди. Пул ҳам тугайди. Ойлик олган кунингиз пулингиз кўп деб тўйларда бўлса кетади, бўлмаса етади. Билмай қоласиз, тақ-тақ-тақ жойини нима қилади? Uni to'g'ri boshqarib, to'g'ri energiya nima qilishingizni hisoblang. O'shaning uchun men profitsit resursimni men bugun mana hurmatlari bor 33 yosh tengi bo'lsa, nechta sinfdoshlardan ko'ra O'zbekistondagi eng yosh rektor status. Profitsit status bor. Sizlarni ham yoki mana tanishtiryapti Hasan aka, Husan aka ko'zga ko'ringan tajribali tadbirkor bu sizni bugungi yaxshi nomingiz. Bugun nomingizga ishlasangiz, keyin nomingiz sizga ishlayapti. Velik niya aslohi abanni. Man bu yerda manaqa degan Otabek degani chiqdi. Bugun meni Facebookimga kiringlar. 18 yashar bolani tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Siz qachon uspeshni bo'lasiz degan savolni berganda, siz samimiy hurmat qilgan insonlarni samimiy hurmatiga ega bo'lgan kuningiz o'zimni yana bitta qirra bo'yicha muvaffaqiyatliman deb aytaring. 18 yashar bola bu yil Websterga kirdi. M-Factor loyihasini rivojiga juda katta hissa qo'shgan bolalardan. SMM menejerimiz, montajyorimiz, youtuberimiz, farosati, aqli, soft skills, talantlar shunaqa zo'rki, addushi yaxshi ko'ramiz. Demoqchimanki, 33 ga ham kirish kerak emas. Tushunasizmi? Rektor ham bo'lish kerak emas. Bizlarning loyihaga eng ko'p hissasini qo'shgan layan yaxshi bola. Sizlar undan zo'rroqsizlar, faqat biz uni hali bilmaymiz. Tushunasizlarmi? Sizlar nikto ne lutche vas, nikto ne umnee vas. Просто они что-то сделали раньше, чем вы. Любой успех оставляет след. O'zingizlar hurmat qilgan odamlarga, aka, sizning kompaniyangiz, siz mana Murod Nazarov, Zafar Qoshiyev, Akram Fayziyev, Umidjon Shuhamedov, Hasan Nazarov, aka, mana shu narsada kuchli tarafim bor. Yaxshi ko'raman, ko'raman, hurmat qilaman, nima qilaman, men nima tsenniz bera olaman. Agar men bu landing page'im sizga tsenniz bera olsa, xursand bo'lardim. Chunki men sizga nimadir berish evaziga aniq bilaman, sizdan kamda 11 yoki ko'proq maslahat ola olaman. Partizanskiy marketing tekinga olasiz. Bizda 1 milliondan bor degan paytda 3-4 millionlab 3-4 soat Otabekka uniqi deb o'tiramiz. Chunki u bola bizga tsenniz beryapti. Birovga tsenniz bersangiz, pulga olib bo'lmaydigan narsa bepulga olsa bo'ladi. O'shaning uchun bugun vaqtingiz bilan energiyalarni, energiyaning ichida soft skillsingizlar. Okay, chiroyli bir saytingizni analiz qildim. Chiroyli bir ishingizni analiz qildim. Agar sizni o'g'lingiz bo'lsa, sizni ukangiz bo'lsa, sizni jiyaningiz bo'lsa, yo mana shu loyihani menga qilsangiz, mana loyiham mana shu Murod Bildingizki bo'lsa, qanaqa prolojeni qilardim. Chista, sizga bo'lgan hurmat. Menga portfoliyasiga ish qilyapsizmi, Matyo? Siz mana shuni ko'ring, feedbackingiz bo'lsa ayting, yana bu xizmatlar bo'lsa aytarsiz. Yeb ko'ring, somsani yoqsa sizga yoqmasangiz maniki. Siz hurmat qilgan eng zo'r kompaniyalarga portfoliyoni tekinga qiling. Shuna recommendation letter olasiz. Baribir umringiz o'tyapti. Qattagi Peter Vayna bu prilojeni qilgandan ko'ra osilsang balandroq yosil. Qilsang zo'r narsani qil, aka bir ko'ring, agar yoqsa yoqdi, yoqmasa bir mani o'zimni loyiham bo'lsa, faqat bunaqa landing qilardim. Mani o'zimniki bo'lsa, Murod Bildingiz sizlarga yaxshi, lekin bundan ham zo'rroq narsani ko'rardim desanglar, o'sha e'tibor jalb qilasizlar. E'tibor jalb qilganingizdan keyin baribir umringiz o'tyapti. 2 yil, 3 yil, 4 yil mandomda maslahatini olsanglar, aniq ishonaveringlar, sizlar birovga bergan tsenningizdan ko'ra ko'proq tsenningizni olasizlar. Bo'lmadi deganda o'sha inson bilan tanishasizlar.
Bu omad deganda o'sha prilojeniyamni bir o'zim uchun qilgandim. Men agar Murod Bildingizga yoman, Zafar Hoshevga yoman, Xan Akademiyaga yoman, boshqaga qilgan bo'lsam, meni oldimga yoki boshqa odamga qilsangiz, men buni portfolio sifatida mana qanaqa qilganman desiz, takoj tolka sperlovnitrim pugitsi desiz, shuni olasiz-da. Anaqa back office'ini qoldirib, front office'ini, an back end, front end deydi-yu, litsosini o'zgartirasiz, shuni boshqa klientga sotasiz. Straightening kompaniyaga. Уже этот, ва, Мурат Билдинский хаган экан, шунча хаган экан, кем кеманда конкуренция бўлат, неч бўлса, Мурат Билдинский хаган нас учун, ман бу ерда 1 миллионга бошқага қилинадиган нарса бўлди, 10 миллионни ҳам ад шу беради. Худди шунақа мана стратегияни компаниямга қилиб бердингиз. Просто портфолиоизда зўр компаниялар учун қилган ишингиз бўлади. Ўшанча бу вақтингиз билан энергия, билимингизни зўр компаниялар учун қилсангиз limoninglarni limonad qilasizlar, status olasizlar. Keyin statusni pulga o'zgartirasiz. Bu birja. U yoki bu kompaniyaga borsanglar, mana Zafar Qoshimovda 3,5 mingta, Aquartel grupda 35 mingta ishchi. Bizda masalan deylik, Siemens'larda 500 ta ishchi. 500 ta ishchi vaqti bilan energiyasini bizning pulimiz bilan statusimizga almashtiradi. Birja. O'shaning uchun biznesingizni bitta nolga kirasizda, statusingizga ishlaysiz. Zana infaktorda salkam 20 taga yaqin volontyor o'chirib turadi. Oka, volontyorlikka oling, oka. Ha, bizlar rezini emas, biz hattoki volontyorlikka, stajyorlikka qilish uchun tushlishga zo'r bo'lishi kerak juda olmiz. Bitcoinga o'xshab arzonligida kira olmadi. Endi biladiki, bitta o'tirishim 400 mingdan ko'ra 1 oyda 4 ta event bo'lsa, mana buni 10 ming, yana shuncha network boshqa pul to'lamasdan qilish uchun, oka, mayli, mana shu yerda eventlarga kelib turish uchun bu xizmat qiling. Montajga zo'rman, YouTube'ga zo'rman, har doim ochiq bizdan. U yo'q degani emas, просто yozib turaverasiz. Men zo'r manaqa landing qilgan bo'lardim, men zo'r manaqa qilaman. Yo'q, Infactor loyihasi meni ko'rsa, manaqa qilgan bo'lardim deb bo'ladi. Wayne Gretzky 5 barobar, 5 karra jahon chempioni, anaqa nominatsiya olgan, Zolotoy shayba sohibi. Yana jurnalistlar so'raganda sirin qatta eng ko'p shayba golkiperman, gol urgan nima nominatsiyasini olding? Qatta kruchonni udardami? O'rtadagi udardami? Skorostdan boshqadami yo qanaqa udar u bo'lmasa, farqi yo'q. Qanaqa bo'lishidan qat'i nazar udarni to'xtatmaganimda deydi. Siz bugun sapsheni yubordingiz, atkas keldi yo ignor keldi, to'xtatmang. Vada kamin tochin. Naivni bo'lmang. Настойчивый, дипломатичный, контакт қилсиз, правила пяти контактов бор. Мана орқада Умиджон айтсмиз, очкида ўтирибдилар. Улуғбек. Улуғбек экан. Мана неч вот постоянно кўрамиз, памятим чатоқлар фақат рози бўлас. Улуғбек. У ёрда, бу ёрда, бу ёрда кўрам, шу ёрдагилар ичида уже ўзимизнинг роднойларимиз бормин, истара. Правила пяти контактов. Ground Zero да ҳам кўрамиз, у ёрда ҳам кўрамиз. Bu yerda ham ko'ramiz, baribir bitta emas, bitta bo'lsa, hozir siz bilan ular bir xil prilojeniya bo'lsalar, ularga ko'proq prislushivatsiya qilasiz. Efirda bo'ling, radarda bo'ling, kontaktda bo'lavering. Rana ili poza, hattoki yaxshi ko'rgan qizingizga ham 3-4 marta borasiz, sovchilikka otasini, onasini ko'ndiruvchi. O'sha yerda ham bir marta qilib bo'ldi, atkas qilsangiz, boshqa odam olib ketib qoladi. O'shaning uchun maqsadingiz sari intilaverasiz, energiyangiz bilan vaqtingizni ishlatasiz. Keyin palonchi yaxshi statusga erishganingizdan keyin bo'ldi deyman, 80% usilingiz 20% addachiver. Endi 20% usilingiz menga qo'pol qilayotgan zapadloda yana bitta marketolog qidirish, yana bitta buxgalter qidirish. Bo'pti, o'zingiz qilib beravering deyman. Yaxshi pastavchi sifatida, yaxshi partner sifatida zo'r kompaniyalarga kirsangiz, keyin o'sha doveriya bo'lgandan keyin hacho takoj ka Murod Bildingsa desa, qolgan 50 ta strategik kompaniya qilsangiz bo'ldi deydi. O'sha copy paste unga katta usilga ketmaydi. Mana mana shunga qiyamasa bo'ldi, ukam shunaqa qilib bergin dedi. Xuddi shunaqa felichda bo'ldi-ku, bo'lsin deb qanchasi kopirovat qotdi dizaynni. Xuddi shunaqa dizaynni, xuddi shunaqa prilojeniyani, xuddi shunaqa korobichni rishini ketadi. No birinchi klientingiz sizni portfoliyosiga sizga yordam bergan uchun pul olmaganiga ham rahmat deysiz kerak edi. Tabassum qarsay sharif. Sizlar hozircha studentsizlar, lekin pulingiz ko'p bo'lganda keyin pullarni yarasiz. Xudo xolisa. Plan bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, bizani zo'r mana bizani planingimiz kitobda yozilmagan. Bir
97. yıl bugün olsa 2002. yılda bir de kanser tahtı kendi biz falan da Hasan'a gelmeden. Çünkü şimdi şart yazıyor. Buralar da biz falan yazmam mı yok böyle. Niye sözünü kempitesi? Niye sözünü kempitesi var? Yani znaju, dediğin yani kodak kvadratla var. Bize uzun yazma gereken bize. Bize hani küçük cahayız. O şey, öyle biz hoş geldiğimizde. Hani yorul belirtiyesi gibi. Sinirli. Belirli papra bu kadar değil. Bize de nastavik ustasın sadanız bu kadar değil. Hani veliyle haydaşları dedi ki, demek o şey yanlarda bulan hayati eksperyensleri. Bize ki sıkkını sırayı boşu, mağazı iskini bitirgenimizde, marketing, management, finance, bu narsalarını. Yok o ideye kesin, adamla kısa uçurdu, kıvır dediler. Adamla kısa uçurdu. Ve bugün kliniğinde yaklaşık ona ideye kep kaldı. Bugün kliniğinde yaklaşık tifel soradı, bugün kliniğinde yaklaşık televizör soradı. Bu da var. Kork bulan. İşimiz bu gendi. Dolayısıyla bundan evolüsyonuna geldik. Şimdi aşpaz ailesinde ötken bana bile ben aşı örgeniş örgensem ben şu kitabıdan planning kılış gereği, kanak kılış gereği degen dersen örgeniş gereği tutuş böyle. O niye sözün ne kompetensi bu gendi için bize de bu mu gene gendi? Çünkü pahım altı yani o şey iki muhte nümakı gene gendi. Bana snowboard üçgenle var mı? Bu yüzden. Sushi yegenle var mı? Çünkü de korosla yegelleyen var, yemegelleyen var, üçgelleyen var, üçmegelleyen var. Suşi zor narsa, sana kan suşi ettiler, ben suşiye var edin deyiz ki. Var mı? Hakikaten zor narsa deyiz. Birinci matalik Hongkong'a yokka bir yokka var gemizde, yok ki Japonya'ya var gemizde, keşke gemizde. Hamaga tavsiye kılardık. Kendiniz iki üçte şakarga varıp zor suşilerini yemeyi kem bir yokka çüngenleyken. Siz suşiye girken de üstünüzden kuruldum, McDonald's'a kuruldum. Aslında siz bana üstünden kuruşuz gereken dedi. Demoqchiman ki, qaysidir sohalarda kompetensiyangiz har xil bo'ladi. Situatsiya nimaydi, minay satnashini. O'shancha mana boshida birinchi stadiya sushi xayoliga kelmaganlar ham bor, bilmaganlar ham bor. Ya ne znayu shto, hali bilmasligimni bilmayman. U Afrikada qanaqadir kofe ishlash texnologiyasi borligini ham bilmaymiz. O'shanaqa narsa borligini dasha asoslamaymiz. Şimdi birinci stadyum ne sözünün ne kompetensi bo'ladi. Sizga qiziq bo'lmagan, radaringizga kirmagan etap bo'ladi. İkincisi sushi zo'r ekan, snowboard zo'r ekan desa, yo mashina zo'r ekan, haydasang, vay, maza qilasan o'rtoq, sharoiting bor-u, o'rgangin desa, bo'pti adamga aytaman, beraman, просто men ayollar haydamaydi deb o'ylardim deydi. Keyin uje haydash kerakligini biladi, biladiki 3 oy kerak kanda pravaga, vajdeniga, o'qishimga, praktikaga kerak. Bu asosiy ne kompetensiya stadiyasi bo'ladi. Kim pravani yaxshi olib hozirgi kunda normal haydashni bilganiga bo'ldi xotirjamman. Pravani bildim desa asosiy ne kompetensiya etap bo'ladi. Kim oxirgisi ne asosiy ne kompetensiya bu je siz professional bo'lasiz. Ne asosiy ne bilmagan holda zo'r osh pishirasiz. Bilmagan holda hozir qilayotgan ishingizni mana bizga hozir niye sözünü kompetensiyede aldığıyla da çıkmamız değil. Bütün okutucu, adabiyatçınız, başka kısa siz metodoloji boyunca o nakım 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 metodoloji borligini hem bilmeyim ben de. Hani balayız, Toshkentçe yapara diyor ki, hani balasını kara iki yaş bu mesleğe çetirlik İngiliz dili gör getirdi dedim. Sadda halk vadiden ya bala etti dedi. Ama bilmeydi ki çetirlik, fakat çetirlik dedi. Gelince İngilizce yapara. O bala İngiliz dili gramatikası borligini ham bilmaydi, lekin IELTS nimaligini ham bilmaydi, lekin sizdan yaxshiroq inglizcha gaplashadi. Niya so'zining kompetensiya muhitdagilar bizga balkim o'shani har kun shundoq ham qilib yurganimizda intuitivni uruvinda bilardikki, shu mana shu narsa normalni mana shu qilsak zo'r bo'ladi. Bilmagan odam, xuddi men hozir bilmagan odam IELTS nima, SAT nima, strukturasi nima, qoidasi qanaqa plan qilish kerak desam, odam-atodan olib kelasizlar menga. Okay, bu oldin fundament, bu yog'ini tushunib olishingiz kerak, prinsipi qanaqa bo'lishi kerak, writing degan narsa bor, speaking degan narsa bor, listening degan narsa bor, reading degan narsa, shularni sachitanisini hisobda 7 ball bo'lsa, grantkada olganlik qila, tsellar aniq bo'ldim, endi shunga qarab intilaman. Biznes plan deganda situatsiya nominatsiya, nominatsiya atnashini biz bilmagan holda qilgandir biz. Chunki zavq olib yaxshi ko'rgan ishimizni qovurganmiz. Kitobiga qaraganda biz niya so'zini kompetensiyada yaxshi ko'rib qilganimiz uchun постоянно o'sha qoidalarni bilmagan holda amal qilganimiz uchun uspeh ochilavergan.
Shuning uchun da u bu narsani qilamiz deb Husan aka bilan bitta kurug aylansak o'sha biznes qilamiz. Bizani eng katta nimamiz mana hali aytdimmi 6 kishidan boshlangan biznesimiz 3 yil 200 tadan oshib hozir bo'lgan dedik-ku. Biz har bir ishdan keyin seminar biznes bo'lgandan keyin seminarda oldingi ishni qo'ymaymiz. İşte bir gün şey mesela ben bir işim sen bir işim matematiksel sabla oturuş gibi böyle ya öyle bir biznes olarak dedi üstün top sizden var ki minis top sizden var ki yüzün top sizden var ki yani şuna da bakın her türlü ile ilgisi kurgamız keç kurun ben şu takaçıda durardım ki keç kurun şu bir daha çıkıp pragul tekrarladık Ahmet bir adamız bir şey bir de pragul tekrarladık kutuyu çıkmadan da bugün ben bunu kliyentle yaklaştık bunu ben bunu kliyentle yaklaştık ki hala sana gibi bitiriyor bugün o kliyentle var oldum bitti de 300 bin pülü tuğra verdi o şu yürüyenimiz akrası biz hani meclisimiz eken biz en kadar okutucularla yok kulüçü oydu böyle böyle meclis kılış istiyoruz yığarsın bir iki minüt geliyor boşta boşta biz hani pragul kılamız meclis bu kanı kendi decision making her gün yürü pragulka kılıp hazır geçecek Hasan eken bilen bitti infaktör siz bilen infaktör kısıken yürüyüm de pragulka kılamız diyemiz pirivaret kılamız Muzaffer eken ben bu kapı zor yapırdılar diyemiz ben bu kapı zor yapırdılar diyemiz shunaqa shunaqa deymizda mixlab qo'yamiz bir o'zimizga yoqqan narsani bugungi uchrashuvdan даже передачадан menga eng mana bu narsa yoqdi deymiz insaytlar praktikumda bo'lsa ham bugun mana bu insayt zo'r bo'ldi mana bu bo'ldi mana bu bo'ldi deymiz men hozir prosta mana Husan akamni qo'llaridan nimaniki bo'lsa ham mana shuni birinchi hammalar skorejo 5-6 ta odamdan kam bo'lmagan odam aytadi bitta she'r aytaman ikkinchi joyini aytgan odamga beraman bog'imda gullar chaman mana siz aytdingiz. Husan akadan alohida olib qo'yasiz. Qachon eshitgansiz men gullarni? O'tgan haftada eshitgan ekansiz-da. Yoshlikda eshitganlar ham. Yoshlikda eshitganlar bormi? Qachon eshitgansiz? 6-7 yil oldin. Biz 20 yil oldin bog'imda gullar chamandi, maktabda o'zimiz ashur aytib yurardik. Men gullarni quchaman. Hozir mana sizlarga aytdim. Grantlar ham xuddi shunaqa yutiladi. Bu men gullarni quchaman nima aloqasi bor edi? Hozir faraz qiling shu nima o'rniga men iPhone'imni podarkka qo'yasam. Xuddi shunaqa grantlarni men yutganman, Yaponiyaga grant yutganman, Amerikaga grant yutganman. Qachondir o'rgangan bilimingizni shunaqa grant e'lon qilganda right time right place bo'lib qolasiz. Hozir o'tgan bilimingizni balkim hozir kerak emasdir. Men hali ham bilmayman, hali tangaskadan kelsa qachon kerak bo'lishini. Maktabga razami yiyamiz sug'rayin sinus kosinus tangaska tangas hali ham qidiraman qachon kerak bo'larkan esimdan ham chiqib ketdi no bir xil payt biznesda o'tgan bilimingiz mana men o'shaning uchun aytayotganligim qaysi bilim qaysi ideya qayerda kerak bo'lishini bilmaymiz analiz qilamiz boshqa qilamiz переговор kelayotganda o Muzaffar aka tez zo'r kelsaydi mana shu kesga o'xshagan holat bo'ldi raz переговорda mundoq emas mundoq bir narsa qilib yuborasizda $1000 emas yo $10000 sdelka siz yutib ketib qolasiz grantlarni ham shunaqa yutganmiz ingliz tilini vaqtida o'rgatib qo'yganimiz tadbirkor bo'lish kerak ingliz tili bo'lish kerak 3 yil kamida eksperiens bo'lish manda topshirdik ayrixdan bir oy kamida $10,000-$20,000 kishi boshiga pul sarflardi bir oy maza qilib chicago portland seattle boshqa boshqa joylarda aylanib kelganmiz o'shaning uchun hozir o'rganayotgan narsani xuddi balkim tangilsga tangilsga o'xshab yo kerak bo'ladi yo kerak bo'lmaydi lekin nimadir qayerdadir kerak bo'lib qoladida olayotgan bilimlar и xuddi shunaqa narsalar yoki infaktorda eshitayotgan gapinglar nafaqat aytayotgan gap metod podachisi lazzaga qanaqa padavat qilyapti Husan akangiz qanaqa gapiryapti Hasan akangiz qanaqa gapiryapti xarizma bir xil spikerlar chiqib qolib push qiladiyu bizda push yo'q spokoyni bir narsa то есть o'zinglarga qidiraverasizlar manga bu spiker ma'mulisi yoqdi manga bu spiker ma'mulisi yoqdi Muzaffar aka ma'mul zo'r qilar ekan faroz aka bunaqa ekan deb faraz qiling mana 80 nechta почти 90 ta faktor syomka qilamiz a bu 90 ta odamdan hammasini bilimini olaveramizmi a bu tayyor bazadan undan tashqari почти 30 ta faktor praktikum 120 ta kitobda kitob o'qigan odam bilan o'qimagan odam farqi bo'ladi. Bizda uyda 2000 ta kitob bor. Adam rahmatli Moskvaga borsa-da $1000, $2000 kitob olib kelardilar. Hasan aka aytardi, qani shu kitobni shu yastig'im tagiga qo'ysam, ertalab tursam miyam kirib qolsa. Kitob o'qishga yo'q bizda. 4 ta bet o'qisak uxlab qolamiz-da. Bali ya chukcha ni chitatel, ya chukcha pisatel deydi-ku. Bizda ham hali o'qishga yo'q bizda. Lekin zo'rligi hozir audio knigalar bor, video knigalar bor, YouTube, boshqa to'g'ri hazm qilish qanaqadir mexanizmlari osonroq bo'ladi. Xo'p, mana keyingi savolga o'taylik.
To'rtinchisi nima? Boshlang'ich kapital, kredit. Haqiqatan boshlang'ich kapital boyaga aytdik istoriyamizda $10,000 qarz olganmiz, mas'uliyat bo'lgan. Chunki brend bu davera. Kichkinagina narsani yutamiz, bolam, katta narsani yutqizamiz deganlar. Kichkinagina narsani yutqizinglar, undan ko'ra katta narsani yutamiz deganlar. Birinchi yildagi 97-yil $10,000 olganlarda qarz. $130,000 narxi. Sizga $10,000 berib, $12,000 qilib bersa, no fair this price, ha? Lekin $10,000 berib, $50,000 bir yilda qaytar desa, kim olardi qarz? Hech kim olmaydi. Biz shu 1-yil olganimizda biznesga summa kirdik-da, 1 million 300 ming oldik. Xudo xolisa 1 million 700 ming qaytaramiz biznes planimiz bo'yicha dedik. 1 million 700 ming qaytarsak, bu texnikni qila olamizmi? Qila olamiz-da, okey, nam papachi deb семья поддержали boshqa, lekin mas'uliyat adamda borib $10,000 da oldilar. U ham supachesini deyapti, 12 ming qilib berishingiz kerak. Lekin keyingi yil 1 million 710 ga 7.5 million qaytarishimiz kerak bo'lgan. 98-yil dollarning narxi 130 dan 600 necha bo'lganiga chiqib ketdi. 7.5 million, voy 3 million, 4 million beros, 50 million bo'ladi-da, $50,000 bo'ladi 1 yil oldingi qiymatga nisbatan. Voy, ikkinchi ashibkani aytdinglar. Ko'r hassasini bir marta yo'qotadi. Hamma qimmatga tushgan ashibkalarimiz dollarga olgan qarzlar. $400,000 ham, $400,000 ham, $2,300 kursi narxi. Abarudiniga tikdim, molga tikdim, binoga tikdim, keshqulonlarimga, boshqalarimga, nimalarga tikdim. 2015-yil 2300 dan 6800 gacha chiqib ketdi. So'z dedim. Kalla ishlamaydi. Qarz bor. Antikriz menej, baraz qiling, 400 mingiz, 1 milyar tonniga, 4 milyar bir kunning o'zida qarzsiz. Yaradar chiqib, 10 minggacha chiqib ketadi, yana davlaniya ham oshadi, u ham tushadi, tushunmaysiz. Mana-man degan aqlli odamni ham yiqitib qo'yadi. Hech qachon obligatsiyaga kirsanglar, dollarga olmaylar deymiz, o'zimiz o'shanga amal qilamiz. Mana 3 marta qimmatga tushgan narsamiz dollarda qarz oldi. Birinchisi uydi, ikkinchisi 2004-yilda 400 ming yevroga Heidelberg abarudini eng zo'rini oladigan bo'ldik. Yevroning narxi kursi 1200 so'm edi. 1250 edi. 400 ming yevro 500 million kredit oldik. Okey, 36% gadavoy so'm beraymi yo 10% valyutni kredit olasizmi dedi. So'mda yopaverasizlar, so'mda yoparkan biz deb 400 ming yevroni oldik 2004-yil. 110 ming euro bir yil yoptik. Kurs shunda 1250 dan 2000 ga ko'tarilib turibdi. Kristina bega $110,000 kursavoy razi to'lka shibga kursavoy edi. Tsena ashibki. Mana yarachimiz birinchi sudbanosini biznesimizni rinokka kirgan kompaniyamizni 100 xodimini u stress yo'qmi? Voy stressi o'g'il bolasi bor-da. Reputatsiya turibdi, boshqa turibdi, do'st-dushman degandek ko'chaga nima deymiz. Hamma frequent asked questions kelgani ham, kelmagani ham keladi, 100 ming yo 400 mingga tushib tursangiz. Biz birinchi $10,000 adamga tikadi. Kechiring, 2 million beraman deb turing, rozi bo'ladi, nima qiladi deb turamiz-da yoshlikka bor. Adam aytdi, yo'q. Pul ketsa ketsa, obro ketmasin bolam. Dialogga kiramiz dedi. Mana nastavnik nima uchun kerak? Mana ustoz nima uchun kerak? Mana shu biz aytdilarki, og'ayni 7.5 million kichkina pul emas, 4 million berdim. Barma Kristina begada turibman. 1 million 700. Yana 1 yil bizaga prolongatsiya qiling, yana 1 yil o'sha nimasi bilan ustamasi bilan beramiz. Chunki kichkinagina promijutikda bu katta shibga, lekin 50 yillik zuma o'tdi bu kichkina narsa. Hozir sizlar suratinglar nima oldim? Muzaffar akamga tashab, gruppaga tashlasak ha, mana ichida sizlar bitta oddiy kichkina sizlar, lekin o'zingiz uchun qurupni tashlasangiz, bundoq ko'zingizni birinchi suratinglarni yuborsam birinchi bo'lib qiladigan shinglar ko'zimni yumib qolibdi deb o'zinglarni ko'rasizlar. Zoom inda sizlar muhim sizlar o'zinglarga. Zoom outda hech kim sizlar bilan ishi yo'q. Ishonavering, 16 odamni ko'zi yo'q bo'lsa ham farqi yo'q. Undan boshqa hech kimga qiziqi yo'q. Sizni o'zingiz uchun qiziq. Qolgan 36 odam ko'z yumib bo'lsa ham, o'zingiz ko'zingiz ochiq bo'lgan bo'lsa, chochingiz chiroyli bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Qolgan odamga pabaraban sizlar qanaqa. O'shaning uchun hayotda zoom outda bu hozirgi ishga kelib yurunda.
Ben 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl ringde. Çünkü kichkina gina narsada bugün yolg'on qilib 100 dollar olib bera olmay, katta-katta bo'lganda og'aynisi 10 ming dollar birovga berganda 100 dollar ani beraman deb bermay yurganga 10 dollar ham bermayman degan odamlarni bilamiz. Birovlarga mashina badarga qilyapti. Okasi o'kasi 100 dollar ham bermaydi. Nega? Vaqtida 10 ni olib bermagan uchun. Yolg'on mas'uliyati bo'lmagan uchun. Mas'uliyat eng katta muvaffaqiyat omili. Adam aytadilar ki, pul ketsa ketsin, obro' ketmas. Dialogga boramiz, ko'rib turibdi, elga kelgan to'y, aka xudo xolasi niyatimiz bor. Ey xudoyam barakani shunga beradi dedi. Qarzni oldimmi, yopaman deb niyat qilding, baraka beradi, undan sabab qilib yoptiradi dedi. Kitat qilaman deding, barakang ketadi. Tushunmay o'tirasan. Topganing balisaga ketadi, topganing milisaga ketadi. Oilangga biznes orttiramiz. Urodi savdo bor, baraka yo'q. Bir xil insonlarda savdosi kichkina barakasi bor, halovati bor, xotirjamlik bor. Bir xil insonlarning qo'lida zavodi bor deb, puli bor mard, puli yo'q nomard, na ishchilarni oyligini vaqtida beradi, na boshqa chunki topgan yo kreditga ketyapti, yo boshqaga. O'shaning uchun niyatda ham, fe'lda ham, sennisda ham juda katta ehtiyot bo'linglar, yolg'on aralashtirmanglar, g'irromlik qilmanglar. İkide şiiriyi bozuyla birbirlerine aldıyla kiçkinliğinde narsada yüttüyle kodda narsada yüttüksesle bereket etedi. O bilmiydi, lakin siz bilesiz ki. Hangi fark yok? O özünü berekesini ketkizdi. Lakin maşutu 100 dolar toptik. Kedi şu asosan vicdanı maşunu maşunu eyliğine varıp koyayım. Bilmezlik mümkündü. Lakin siz bilesiz. Bu ya muvaffakat omili. Şimdi 8-8 noktada kreditlerini aldık. Birinci olan kreditimiz 1 milyon son bugün bası milyar milyarlar kreditler aldık. Milyar milyarlar kreditler yaptık. Milyar milyarlar küçük kreditlerini sonradan karşıdaki var. Bana sizler yakışa kurucuyun sizler sizler. Ben şu bugün iki gün ilanı ozu, ben kontrakt ilanı pulunu okula uğradı. Şu bugün bitti zor yapıp bana geçseyle. Sebabı hayat ki ben şu. Kimdir bo'laman men hayotda nimadir qilaman men oddiy odam bo'lmayman. Eng kamida Muzaffar akamga o'xshagan inson yoki eng kamida Hasan akamga o'xshagan akamga faktordagi mana bu insonga o'xshagan inson bo'laman degan narsani qo'yishingiz kerakdi. O'sha A nuqtangiz nima? A nuqtangiz hozir 22 yoshdasizlar. A nuqtangiz hozir balki 1 million so'm pul topayotgandirsizlar. O'zingizga kimga o'xshamoqchisizlar? Kimga havas qilaman? Ben Murod Nazarovga o'xshagan inson bo'lmoqchimanmi? Ben Lazzat Qamovga o'xshagan inson bo'lmoqchimanmi? Ben Muzaffar akamga o'xshagan inson. Hozir men sizga bitta savol beraman. Men o'zim bitta treningim bor edi. Ulug'bek kelgan edilar. O'tgan yil Life Planner degan. Muzaffar aka yaxshi qistirsangiz, uni ham bitta tashkil qilamiz. Kстати, qiluvdik. Sarvar aka chaqiruvdi Life Planner bo'yicha qilib bergan edim. Kстати, o'shandan keyin faktor boshlanadi, Hasan aka. Nimani Life Planner'da begin with the end in mind. A nuqtayla bugun qattasila. Yoshim palon yosh, topishim muncha. B nuqta qatga bormoqchiman. Hayotda hozir sizlarga aytsamki, Hasan aka libboylarni mana hozir aytgan joyiga mani hisobimdan boradi desanglar, qatga borgan bo'lasiz, qaysi davlatga borgan bo'lasiz? Amerika. Amerika. Yaponiya. Seattle. Singapur. Angliya. London. Shotda qolgan bo'larsiz. Malayziya. Germaniya. Rossiya. Mana ko'rdinglar, hammani maqsadi har xil. Dar Hasan aka bilan Husan aka har xil joy tanlaydi. To есть kimdir karta mirani men prosta chizgan edim. Mana Toshkentda turamiz, kimdir Amerikani, kimdir Kanadani, kimdir Braziliyani, kimdir Rossiyani, kimdir Dubai, kimdir Koreya, kimdir har xil Avstraliya, Yaponiya tanlaydi. Hayotda hech qachon birovni maqsadi bilan yashamang. O'zingizni maqsadingizni toping. O'zingizni predназначениеңizni toping. Mana shu gap o'z sizga yetadi. Men nimani xohlayman? To'g'ri bir kunda topa olmaysiz. No, 2 yildagi nima? Men kimga o'xshamoqchiman? Men nima xohlayman? Mani nima dvigat qiladi? Qatta pul kelmasa ham qaysi ish qilaman degan joy bor. Mana en faktorda pul kelmasa ham mazza qilardi-da. Lekin yaxshi ko'rgan ishingni qilgin mana. Делай то, что любишь, люби то, что делаешь и находи ответ. Как это можно монетизировать? Mana eng faktori. Yaxshi ko'rardik. Sizlarga o'xshagan universitetlarga bormagan universitetimiz qolmadi. Qilgan ishimizni yaxshi ko'ramiz, nima
yaxshi ko'rgan ishimiz qilamiz. I o'ylardik, nima qilsak bu proyekt yana pul olib keladi, shu biz har safar bolalarga oylikni choychagimizdan to'lamaylik. Uni qilib ko'rdik, reklama qilib ko'rdik, YouTube da promotor atiga 1000 ta shuncha pul ketadi, 1000 ta promotorga birov pul to'lamaydi, na YouTube to'lamaydi, na birov blogotipini qo'ymaydi. Keyin praktikum formatni topdik. Hatto boshqa narsa edi xayolimizda. Nima uchun haligi idealni bo'lmasa ham boshlayveringlar proyektingizni deymiz-ku. Buna qilib ko'ringlar, buni katta pul bilan qilmanglar. Bozorni test qilib ko'raveringlar. Keyin qarasak, praktikum format monetizatsiya olib kelyapti bizga. Birinchi qator 400 ming, 375 ming, 200 Vay, 15 ta odam kelsa ham gap yo'q. Shu kelyotganini bolalarni pitsasiga, boshqasiga, bunisiga ishlatamiz dedik. Shu modelingizni topguncha siz startup bo'lasiz. Aniq modeli bor odam o'zi startup etadigan bo'lmaydi. To'g'ri yoki bu test variant qurasu, startup tochki o'shandan kelib tugaydi. Shu konkretdan o'shaniki siz startup emas. Degisiki shu startup emas. Bu biznes model pul kachat bo'ldi. No pul kachat qiladigan narsalarni topguncha bu bola, bu bola, bu bola, bu bola, bu bola desa startup elementi shunda bo'ladi. Biz o'sha startup elementlarni hammasi algicha sinovimiz. Bitta 10 ta papetkadan bittasi juba qilib berdi. Biz naim ali aytganda David ishlaydi, sot metod. Qanday qilib deyladi? Man buni qildik, buni qildik, buni qildik. Yana yangi-yangi yangi bosqichga chiqadi. Monetizatsiya ko'paybursa, dotatsiya to'xtaydi birinchisi. Sponsorstva, chunki bu proyektni monetizatsiyasi va dotatsiyasi ki otasi bilan onasi deyli bilan deksin deb biza hobbi mana pul topsangiz maza qilib futbol o'ynaydiganlar bor, pul topsangiz maza qilib borib choyxonaga boradiganlar bor, yana bor dam oladiganlar bor. Pul topsangiz maza qilib qiz bolalar uyga narsa olib maza qilsa, kimdir iPhone maza qilsa, biza infarktga tik maza qildi. Yana o'tirib ki azginadan keyin uni bolangizga bu narsa olib berib maza qilgandan keyin azginadan keyin birinchi navbatda bolangiz pul so'ramaydigan kunga yetsa ota-onalardan pul so'rabilgan kunga yetsanglar, xudoga shukur o'z-o'zini eplaydi etapiga boshlanadi. Rosa xursand bo'lishadiki, pul so'ramayapsiz biz. Keyin yana zo'r bo'lib, odam mamnun olib qo'ying birinchi oyligiga. Odam sizni hajga yuboray, odam sizni umraga yuboray, odam sizga mashina olib beradiganingizda, bizlar odamga 2004-yil Nexia podarka qilganimizda kelmaganlar. Voy, shunaqa bizlar mazza qilgan o'zi, ular mazza qilgan. Onların 251'e kırıldı. 51'e yaşlılarına kırgandı, birinci maçtan kadar gidiyoruz. Yani her yılda ve her ikinci maçta kadar bir kurardı. Biz hep geçken bir üniversite kadar yıkılarken. Ve her yıl çeper gibi varardı. Şu... New Division. Şu New Division. Peki birincisi başka çeydi. O şahsı bugün enfakta kadar bizden bunu sorabildiğin yeter ki geldi. Bizden de tatsan tohtattı. Uzun bizdan xohlamamizki, o'zimni ham qarzdan yopib, xodimlarga zo'r to'lab, mana bu shu nimalarga spikerlarga gonorar beradigan deb ketyapti. Gonorarda ham O'zbekiston reytingi bo'yicha yaxshigina gonorar hisoblanadi. Biz bilamiz, bu psixologiya. Yoqadi, biz ham aytardik. Uch yil sentdan narsaniga kelsangiz xursand bo'lamiz, bir uchun podeshka bo'ladi desa, yengillikda qiladi. Lekin men buni sotib olmayman, baraka topolmayman. 100 ming so'm bo'lsang gonorarim bor, 1 million so'm bo'lsang gonorarim bor, siz duoqiroq qoladi. Qattiqroq narsa bo'lsa, unaqa qiladi. Duoqchimanki, gonorar qilsa, bu kulturani rivojlantirasiz. Ya'ni katta industriya ishlaydi. Kallasi ishlaydi. Mas'uliyat. Ya'ni yangi narsalar qilamiz. O'shaning uchun sizlar ham nimadir loyihani qilsanglar, shu psixologiyani tekshirib, analiz qilasizlar. Qanday qilib har xil modellarni istaysiz. Top pul kachat qiladigan modelga chiqqunigacha, u startup etadi.